Ishni mana betonni buzishdan boshladik. Chunki ularga тёплый пол qilishimiz kerak. Тёплый пол qilsak, bo'yi past bo'lib qoladi. Obyektimizda ishlar davom etyapti. Mana endi hozir рейка larni qoqib, tepada потолок lar sug'urib tashladik. Xo'sh, montajlarni qilib oldik bir qator. Ariston o'rni, kir mashina, раковина, mustahab uchun unitaz и душевой. Hozir endi bir qator kanister montajlar tugatib, stashga qo'yib, keyin gipsokarton и tekstlarni boshlaymiz. Bu yerdan eshik ochib berdik, uy ichidan kirgani. Eshiklarni ham chiroyli qilib o'rnatib, tekstlarni yopishtirib, montajlarni qilib qo'yganmiz. Xo'sh, стяжка lar qo'yib, тёплый пол ga tayyor. Endi xudo xohlasa, тёплый пол larni qo'yishdan oldin ertaga потолок ni qilib olmoqchi edik. Потолок qilamiz desak, mosh tepalar ochiq ekan. Vassa bilan anaqasi ko'cha шифер tomonga ochiq ekan. Ikki qatordan g'isht qo'yib, g'ishtlar orasini piynalab, chiroyli qilib yopib chiqdik. Чтобы mishiq pishiq kirib yoki shavada kirib sovutmasligi uchun ishlarni mana bekitib oldik полный. Endi xudo xohlasa dekoplasini qoqib yopib boramiz. Inshaalloh keyin navbat тёплый пол ga bo'ladi. Obyektimizda ish jarayoni avjida. Xo'sh, tekstlarimizni yopishtirib, уголовой larni ham полный yopishtirib tugatib bo'ldik. Elektr montajlar hammasi bo'ldi. Ventilyatorlar bilan ishlayapti. Xo'sh, endi navbat kafelga keldi. Hozir mana dushovой zonamizni alohida bo'lib, бордюр ni qo'yib oldik. Endi ichkarisidan kafel bosishni boshlayapmiz. Qilingan ishlarga xudo xohlasa bir qator baho beraverasizlar. Xo'sh, bu yerda biz Ariston qo'yilgan 80 talik ёмкость imizga suv давление pastligi uchun nasos qo'yib berdik. Kichkinagina bir точка lik. Bundan tashqari kirishda раковина oynalari bilan xudo xohlasa chiroyligina подсветка lik. Xo'sh. Unitaz литой, oyoqdagi тёплый пол, nasos anaqasi qo'yilgan yo'q. Xo'sh, trap, trapda раковина dan to'kilgan suv va mustahab uchun mustahab tomonidan qilsa bo'ladi. Общий suv tushib ketish uchun bu душевой zonamiz. Душевой zonamizni перегородка bilan to'sib qo'ydik. 10 santimetrlik. Xo'sh, bu yerga ayna заказ qilib qo'yganmiz. Bu yerda ayna to'siladi, polning eshigi bo'ladi. Ayna bilan to'silgan bo'ladi bu yer. Mana shu joyda shunday ayna заказ qilib qo'yilgan. Xudo xohlasa bitta mana ishga tushirsa bo'laveradi, xudo xohlasa. Давление нормальный. Xudo xohlasa. Nasosimiz ovozi deyarli yo'q umuman. Unitazimizni литой qo'yib berganmiz, normal ishlayapti. Mustahab uchun смесь ni chiqarib qo'yganmiz. Fenlarigacha qo'yib berib, bitirib, mana topshirib ketyapmiz endi. Mana shu holatda bo'ldi mana. Albatta oynaga kam, u yerda перегородка si bor ayna dushovой zonamizni olib kelib o'rnatib qo'ysak, xudo xohlasa ishlar bitdi. Bo'ldi, xo'p, sog' bo'linglar.